Jizzaxda tashabbus 2021 ko'rik-tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Tadbirkorlik, hunarmandchilik va boshqa yo'nalishlar bo'yicha eng ilg'or tashabbuskor yurtdoshlarimiz ishlari ko'rgazmada ko'rib chiqildi va munosib baholandi. Tashabbus 2021. Tadbirkor va ishbilarmonlar uchun chin ma'noda raqobat, o'zaro muloqot va eng muhimi yangi tashabbuslar taqdimotiga aylangan mazkur nufuzli ko'rik-tanlovining Jizzax viloyat bosqichi har yilgi an'ananing davomi sifatida tayyor mahsulotlar va xizmatlar ko'rgazmasi bilan boshlandi. Qayd etilganidek, fermerlar, tadbirkorlar, hunarmandlar uchun ulkan imkoniyatlar eshigini ochib berayotgan tashabbus ko'rik-tanlovi yurtimizda kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlari uchun yaratilayotgan imkoniyatlar va imtiyozlar, ishlab chiqarishni tashkil etishda mavjud sanoat va agrar quvvatlar, xizmat ko'rsatish va servis turlari ko'lamining kengayishi, sifat ko'rsatkichlarining oshishiga xizmat qilmoqda. Tadbirda so'zga chiqqanlar ana shular haqida alohida ta'kidlashdi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Savdo-sanoat palatasi, viloyat hokimligi hamda bir qator mutasaddi tashkilotlar tomonidan mahsulotlar va xizmatlar ko'rgazmasi asosida ko'rik-tanlov g'oliblarini aniqlash bo'yicha hakamlar ishi boshlandi. E'tiborli jihati tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilgan sanoat va iste'mol tovarlari, oziq-ovqat, mashinasozlik mahsulotlarining turi va sifati xorijnikidan aslo qolishmaydi. Hunarmandlarning rang-barang taqdimotlari, shoyi matolar, so'zana va kashtalar, ro'mollar, sopol buyumlar, zargarlik bezaklari, musiqa anjomlari va boshqa qo'l mehnati namunalari esa xalqimizning boy merosi, milliy san'atimiz hamda zamonaviy sharq madaniy koloritini o'zida aks ettirgan. Tashabbus 2021 ko'rik-tanlovining Jizzax shahri va tumanlarida onlayn platformada o'tkazilgan saralash bosqichlariga tadbirkor, fermer va hunarmandlardan 549 ta ariza kelib tushgan bo'lib, bunda sanoat yo'nalishida 142 ta, xizmat ko'rsatishda 89 ta tadbirkorlik subyektlari, qishloq xo'jaligida 116 ta, hunarmandchilikda 150 ta da'vogarlar orasidan viloyat bosqichiga yetib kelgan 65 ta ishtirokchining har biri ham bugungi islohotlar samarasini, tadbirkorlikni rivojlantirish borasidagi tashabbuslar mohiyatini e'tirof etadi. Bu yil tumanlarda tashkil etilgan tashabbus 2021 tanlovi onlayn tarzda tanlab olindi va mana shu onlayn tarzda birinchi o'rinni olgan tadbirkorlar viloyat bosqichiga chiqishdi. 159 nafar tadbirkorlardan hozirgi kunda bugun ayniqsa mana bu hozirgi hay'at a'zolari tomonidan o'rganilib, ko'rib chiqilgandan keyin g'oliblarimiz aniqlanadi va mana shu g'olib bo'lgan birinchi o'rinni olgan tadbirkorlarimiz respublika bosqichida ishtirok etishadi. Prezidentimizning shu yoshlarga bo'lgan e'tibori, ularga bo'layotgan ishonchlari orqali Savdo-sanoat palatasida ham aynan shu yoshlarga ko'proq e'tibor berib, yoshlarni tadbirkorlikka tayyorlash, ularni o'sha tadbirkorlikni birinchi etaplarda ko'maklashish uchun o'quvlar tashkil etdi. Bunyodkor g'oya, samarador tajriba, yuksak yutuqlar tantanasi, tashabbus 2021 ko'rik-tanlovining viloyat bosqichi g'oliblari 5 ta yo'nalish bo'yicha aniqlandi. Unga ko'ra ishtirokchilarning izlanuvchan va bilimdon, iqtisodiyotni tarkibiy o'zgartirishga xizmat qiladigan yangi tarmoqlarni barpo etishdagi faol ishtiroki e'tibor markazida bo'ldi. Sanoat sohasida yilning eng yaxshi tadbirkori sifatida Arnasoy tumanidagi yengil sanoat quvvati, Arnasoy Gold Tex mas'uliyati cheklangan jamiyati, xizmat ko'rsatishda esa Zomin tumanidagi tibbiyot va sog'lomlashtirish maskani Zomin Azim Shifo g'olib deb topildi. Yilning eng yaxshi yosh tadbirkori, yilning eng yaxshi fermeri, yilning eng yaxshi hunarmandi yo'nalishlari bo'yicha ham turdoshlari o'rtasida g'oliblar aniqlandi. Rosti juda hayajonda biz. Biz kutmagandik bu darajaga borishimizni. Kelajakda umidlarimiz katta. Hammasiga bosqichma-bosqich erishamiz, xudo xolasa. Yangobod tuman yoshlariga juda o'rnak bo'ladigan bir yaxshi yangilik bo'ldi. Endilikda biz mana viloyatda birinchi o'rinda oldik. Xudo xolasa respublikada ham birinchi o'rinda olishlik uchun bel bog'laganmiz. Ma'lumot o'rinda shuni qayd etish kerakki, Jizzax viloyatida tadbirkorlik va kichik biznesni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan e'tibor natijasida ularning soni o'tgan yilga qaraganda 24.6% oshib, 18397 tani tashkil etgan. O'z navbatida tarmoq taraqqiyotiga jalb etilgan sarmoyalar hajmi oshib, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar turi, sifati va salmog'i, chakana tovar aylanmasi oshishiga, eksport va import o'rtasidagi tafovutning qisqarishini ta'minlagan. Bu jihatlar O'zbekiston Respublikasi Prezidenti sovrini uchun o'tkazib kelinayotgan tashabbus ko'rik-tanlovlarining kelgusi yillarda yanada keng ko'lam va alohida ahamiyat kasb etishini tasdiqlaydi.